Temur bobomiz shoh, qirol bo'lgan bo'lsalar ham, kambag'al bilan qo'rqoqqa tegmagan ekanlar. Shuning uchun Alloh u bobomizni martabalarini ulug' qilgan ekan. Hozirgi murojaatim shu Shukrullo domlaga murojaat qilmoqchiman. Damaschilarda ahmoq, ahmoq deysiz. Bu damaschilar to'g'ri yo'lda tez yuradi, qoidalarni buzib qo'yishi mumkin. Shularni ahmoq deyish kerak shuning uchun. Siz ularni ahmoq deyapsiz. Ular bir kunlik topgan puli o'zidan ro'zg'ordan ortmaydi. Ular ishlash kerak. Shuning uchun siz bilan olishgani ularni vaqti yo'q. U siz u tepada lavozimda o'tirganlarni, xalqni pulini yeyotganlarni, korrupsionerlarni siz gapira olasizmi? San yurt pulini yeyapsan, korrupsiya qilyapsan, 6 yil, 7 yil o'qiding diplom uchun. Ahmoq deya olasizmi? Deyolmaysiz. Ular sizni bir kunda kovishingizni to'g'irlab qo'yishadi. Ularni qo'lidan keladi. Ular siz bilan olisha oladi. Nimaiki ularni vaqti bor. Bu damaschilarni vaqti yo'q. Ular ishlash kerak. U Damas minarkan deb naqli kamsitib tashamang bularni. Bitta ish qiyin. Tashiyam odamni, tashiyam ichi ham bir xil bo'lish qiyin ekan. Siz shu bizga ichingizni ham, tashingizni ham bir xil qiling. Nima endi tayoqni yetim yerkanu holvani hokimlar yerkanda. Bunaqa bo'lmasligi kerak. Biz ergashayotgan odamlar bunaqa bo'lmasligi kerak. Shu videoni отметка qilib, именно shu Shukrullo domlani личка lariga tashlab qo'yinglar. To'g'ri yo noto'g'ri gapirgan bo'lsam, javoblaringni kommentariyada yozib qoldiring.